Assalomu alaykum aziz do'stlar va hurmatli yurtdoshlar. Bugungi video juda ham qisqagina video bo'ladi. Bu vlog ham emas, yoki biror inglizcha dars ham bo'lmaydi. Shunchaki qisqagina yangi yil tabrigi bo'ladi. Xo'sh, nima desam, kirib kelayotgan yangi 2019-yil barchangizga qutlug' bo'lsin va shu bilan bir qatorda baxt va omad olib kelsin. Xonadoningizga fayzu baraka, oilangizga xotirjamlik va ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolam. 2018-yilda amalga oshmagan orzu va niyatlaringiz albatta 2019-yilda ro'yobga chiqishiga tilakdosh. Va shu bilan bir qatorda barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Videolarimni kuzatib, qo'llab-quvvatlashda davom etganligingiz uchun sizga kattakon rahmat. Va bu 2018-yilda chiqarayotgan eng oxirgi videom bo'ladi. Lekin 2019-yilda bundan-da qiziqarli va foydali videolar chiqarishga va'da beraman. Kuzatib borishda davom eting. Qalbingizni quvonch, yuzingizni esa tabassum hech qachon tark etmasin. Va eng kerakligi, orada mehr-oqibat yo'qolmasin. Yaxshi kayfiyat tilab, sizlar bilan dildora bo'ldi. Hovlimiz qorga to'lsa ham. Archa atrofida barchamiz masrur, mayliga qorbobo soxta bo'lsa ham. Yangi yilga yetdik, Xudoga shukr. Eski yilda qolsin ginay qudrat. Xafalashgan do'stga ko'rsating hurmat, hayot og'ir qadam tashlagan fursat. Yangi yilga yetdik, Xudoga shukr. Eski yilda qolsin barcha dardimiz. Eski yilda qolsin armonlarimiz. Yangidan kuch olib darmonlarimiz. Yangi yilga yetdik, Xudoga shukr. Tinchgina diydorda shodoni xurram. Kutib olinmoqda yangi yil bayram. Goho xorib qoldik, gohida shaxtam. Yangi yilga yetdik, Xudoga shukr.